Nejati Shashmas va O'zgu Namal Qashqirlar makoni filmida. Rollarda Selchuk Yontem, Oktay Qaynarja, İpek Tenolcay, Müge Ulusoy, Gürkan Uygun, Osman Vober, Nihat Nikerel, Sefa Zengin, Hande Kazanova, Prodüser Osman Sinav. Ichkariga kirganimda Nargizni qo'lida qurol, qizni oldida ko'rdim. O'zimga kelmasimdan qurol otildi. Qiz otildi. Lekin qurolni qayerdan topdi? Qizni nega otdi? Hech narsa tushunmadim. Yerda ovoz pasaytirgich bor edi. Qiz kim? Feraye degan bir qiz. Yaqinda ish boshlagandi. Nargiz xonim qurolni undan qanday oldi? Bilmayman. Qayerda yuribsan, Qilich? Tuzoqqa tushirildik. Ming la'nat. Uydan ketishda bu qizni bo'shatishni aytgandim. Ayolning uydan chiqishda rasmini olishdi. Quvishga majbur bo'ldim. Qaysi ayol, Qilich? Sabohat. Sabohat? O'libdi. Nimalar bo'lyapti? Kimdir bizga tuzoq qo'yibdi. Sabohatnikiga borishimni hech kim bilmasdi. O'limini bizni bo'ynimizda qoldirishmoqchi bo'lishdi. Ferayeni kim otdi? Uyni eshitishyapti. Men Po'lat og'ani hurmat qilardim. Ammo ba'zida yo'llar ayrilishi mumkin ekan. Bizni ayrilishimiz kuch yo'qotish uchun emas. Bu olamda yanada ko'proq kuch yig'ish uchun. Men ketyapman. Hech kimga men bilan ketinglar demayman. Bu yerda qolganini ko'nglimga olmaganday, nega bu yerda qolyapsan deb ham so'ramayman. Po'lat og'ani xabari bormi, og'a? U nega bizga aytmadi? Po'lat og'ani xabari bor. Ammo bu meni qarorim. Agar ketishimni u istaganida o'zi aytardi. Men Po'lat og'ani yonida qolaman. Agar noto'g'ri tushunmasangiz. Men ketaman, og'a. Men ham ketaman. Men ham ketaman, og'a. Shu yerdaman. Eshitib-eshitmay qayoqqa ketmoqchisan? O'limdan uzoq qishloq bormi, og'a? Siz qayerga ketayotgan bo'lsangiz, o'sha yerga. Aytsam bormaysan. Og'a, bemasaga bo'lsa bora olmayman. Qasam ichganman, ammo undan boshqa istagan joyga boraman. Men ayrildim, Erxon. Kimdan, og'a? Po'lat og'adan. Shunaqasi ham bo'ladimi? Endi ham ketasanmi? Ne'mat og'a, bunday qilmang. Men bugun buni azobini ko'p tortdim. Bunaqa ayrilish degan gaplar bizga yarashmaydi. Bu taqdir. Qishloqqa qaytsin deb shunday qilyapsizmi? Sinayapsizlarmi meni? Boshimni aylantiryapsizlarmi? Xudo haqqi o'tiringlar. Qayoqqa ketyapsizlar? Hazil, Erxon, hazil. Bizni o'lim ayiradi. Nevzat, nima bo'lyapti? Memachi og'a qayerga ketdi? Po'lat og'a qayerda? Boshim og'rib ketdi, Erxon. Gapirishga ham holim yo'q.
Topdim. Barcha xonalarni tekshiringlar. Qizni kiritishdi ham deylik. Eshitish moslamalarini qanday ichkariga olib kirishgan? Eshitish moslamalarini qachon olib kirishganini bilmaymiz, Abdulhay. Balki bino qurilayotganda, balki keyin, balki qiz bilan birga. Bu qiz bir o'zi bu ishlarni qila oladimi? Bir o'zi emas. Sabohatni uyida qilishni nima ishi bor edi? Sabohatni qayerdan tanishadi? Sabohatni kim o'ldirdi? Bu ayol bir narsani aytardi. Bir narsa bilardi. Yoki bir narsani yashirayotgandi. Rasmdagi odam rostdan ham hech kim emasmi? Og'a, bularni hech qaysisini orqamizda davlat bo'lmasa hal qila olmaymiz. Davlat hal qila olsa, bizni bu yerda nima ishimiz bor, Abdulhay? Tekshiringlar Esat. Yurak xuruji deb ko'mishsa, qabridan chiqaringlar. Xo'pmi? Xo'p, afandim. Ayolni uydan oldin rasm chiqdi, keyin esa jasadi. Rasmdagi ikki kishi Aslan bilan Sabohat xonim o'ldi. Uchinchisi tirikmikin? O'sha rasmni topda menga olib kel. Mito bekorga uni mendan yashirmadi. Advokat ziyrak qiz. Bir nusxasi bordir. Afandim, bizga yo'q deydi. Bor. Qo'rqit. Bunaqa ishlarga kirmasin. Yoshgina qiz. U sezmayapti. Mitat undan foydalanyapti. Rasmni berib, chetga turishsin. Endi bu ish bizniki. Barcha naqd pulini Po'latni hisobiga o'tkazibdi. Bankdami? Bunaqa ishlar bank orqali qilinmaydi. Shusiz ham qayd qilinmagan pul. Birinchidan nega bergan? Ikkinchidan buni isbotlab bo'lmaydi. Chunki qayd qilinmagan pul. Uchinchidan buni isbotlashning yagona yo'li Po'lat sudda buni tasdiqlashi. Ammo men bilgan odam aslo bunday qilmaydi. Sizga hamma narsani aytib beray. Keraklarini ajratib olasiz. Nega bunday qilibdi? Po'lat dadangiz uchun kim? Tashqaridan qaraganda kuyovi. Men bu unashtirishni shunchaki rasmiy deb bilardim. Shunaqa. Lekin rasmiy qismi ham tugadi. Dadam Miralni chet elga yubordi. Sabab? Dadamni dushmani bilan birga bo'lgani uchun. Bu biz uchun juda muhim. Miral xonimni ko'rsatmalari sizga yordam beradigan darajada bo'lsa, bu da'voda hech bo'lmasa ushlaydigan bir tomonimiz bo'ladi. Miral Turkiyaga kela olmaydi. Chet elda ham elchixona yordamida ko'rsatmalarni olishimiz mumkin. Qaysi davlatda? Miralni bu ishga aralashtirishni istamayman. Ammo majburmiz. Balki singlingiz bu vaziyatni qabul qilmaydi. Nega mendan so'ramasdan bunday qildingiz deydi. Iltimos, Miral mavzusini tugataylik. Miralni bu da'voda ishi yo'q. Bu yer ofisimiz uchun to'g'ri keladi. Shu ishni bitiraylik, yangisini izlaymiz. Endi nima qilamiz, og'a? Oldin kemachini ko'mamiz. Keyin yo'limizni topishga ko'p odam topamiz. Og'a, kimni bossak ham bizni Po'lat og'ani odami deb bilishadi. Ayrilishning nima foydasi bor? Ayrildik demaysiz. Po'lat og'a ko'chalardan chekindi. Bundan keyin ko'chalar Mematiniki deysizlar.
Adnan, Sen armatörün aldığı nefes. sen uni kuzatasan. Qayerda ovqatlanadi, qayerda ichadi, qayerda yotadi, qayerda yashaydi, kim bilan aloqa qiladi, necha kishi qo'riqlaydi. Bir o'zim og'a. Erdo'g'on, sen de eski sen eski guruhda sog'lom, ishsiz, bekor yurganlarni to'pla. Xo'p bo'ladi og'a. Oxirgi ishda omadimiz kelmadi. Bu dog'ni tozalamasdan bu olamda hech narsa qila olmaymiz. Tezroq harakat qilinglar. Bu hodisa Firaye bilan chegaralab bo'lmaydigan darajada katta. Lekin kim tomonidan qilinganini bilish uchun suiqasd tafsilotlarini batafsil o'rganishimiz kerak. Bu bilan qilich shug'ullanadi. Agar yo'q demasangiz, men Po'latning shaxsan shug'ullanishini istayman. Nega? Tashqaridan kimdir, ya'ni uyning ichidan bo'lmagan odam masalalarga tepadan qarashi mumkin. Ehtimol meni ham aybim bordir. Buni ham ko'rilishini istayman. Agar siz uchun noqulay bo'lmasa, shaxsan o'zim shug'ullanaman. Bu ish butunlay oilamiz orasida qolishi kerak. Seni ham oilamdan deb bilganim uchun bu ish bilan o'zing shug'ullan. Xo'pmi? Hammani eshitishni istayman. Barcha tafsilotlarni o'rganaman. Eng avvalo, Nargiz xonim qurol joyini qanday topganini bilmoqchiman. Sabohat xonim o'ldimi? Afsuski, kecha uyida o'lik holda topildi. Juda afsusdaman. Do'g'ubey katta tahlika ostida ekanligingizni bildirish uchun meni oldingizga yubordi. Endi Alijondan ishni yopishingizni, bu ish endi biz tomonimizdan olib borilishini aytdi. Endi hech kimga ishonchim qolmadi. Sabohat xonimni siz tomoningizdan yo'qotilmaganini qayerdan bilaman? Buni bilishingizni keragi yo'q. O'rtada bir rasm va 2 jasad bor. Uchinchi kishining kim ekanligini faqatgina biz surishtirmadik. Taxminimcha bu mavzu bilan bog'liq biror natija ola olmadingiz. Ha, ammo rasmni qaytarib berishmadi. Sizlar so'ranglar. Ishlar aralashib ketgan. Iltimos, rasmni bir nusxasini bizga bering. Bizda yo'q. Elif xonim, do'stlaringiz, oilangiz xavf ostida. Bizga ishonishga majbursiz. Bilaman, seni qattiq charchatadi, ammo buni bilishimiz kerak. Menga aytishing lozim. Qurolni qanday topding? Tush ko'rdim, Mehmet. 2 marta. Qizni ko'rdim. Ferayenimi? Ha. Buni Safiyaga aytdim. Tushuntira olmadim. Juda qo'rqinchli tush. U seni qoningni oqizayotganda, seni qoning kitobdan oqardi. Kecha yana tushimda ko'rdim. Keyin o'rnimdan turdim, Mehmet. Qiynalib eshikkacha boribdi. Safiyani chaqiribdi, ammo Safiya eshitmagan shekilli. Zinalardan ko'tarilib xonalarni aylanibdi. Feraye xonasini topish uchun. Feraye'nin odasını bulmak için. Nargiz xonaga kirganida
hozir hushimdan ketaman deb o'ylabdi. Tizzalarida kuch qolmabdi. Xonadan nima izlayotganini ham bilmagan. His tuyg'ulari qizni sumkasiga qarab ko'r debdi. Sumkani ochib ko'ribdi. Shunda izlaganini topibdi. Fransuzcha lug'at. Ammo meni kutubxonamga oid lug'at. Kutubxonadagi xuddi shunday lug'atni olib qarasa, ichida qurolni ko'ribdi va qurolni olibdi. Kitobni joyiga qo'yibdi. Qurolni menga olib kelishni xohlabdi, aytish uchun. Xonadan chiqayotganda kirish eshigida ovoz eshitilibdi. Qiz qo'lidagi qahva patnisini qo'yibdi. Lug'atni emas, boshqa kitobni olibdi. Ovoz pasaytirgichni chiqaribdi. Keyin lug'atni olibdi. Qarasa qurol yo'q. Qochmoqchi ekanini ko'rgan Nargiz uni to'xtatishga urinibdi. Feraye aldashni boshlabdi. Nargiz chidabdi, qizni chiqartmabdi. Safiya bilan men ichkariga kirganimizda Mehmetam. Qurolni tashlang. Mehmet o'lmaydi. Hech kim o'lmaydi. Qurolni menga bering. Qurolni Mehmet so'radi. Unga olib boraman. Qani, menga bering. Safiya xonim Firaye bilan aloqada bo'lganmi? Ha. Safiya chet elda yashagani uchun odamlar bilan yaxshi chiqishadi. Gaplashib ko'rmoqchiman. Bu beyafandini tanimayman. Hujjatini ko'ray. Bunday qilmang, Hikmat og'a. Men taniyman. Meni tushunmaganim, hamma biz tomonda, o'lganlar ham doim biz tomonda. Endi biz sizga ishonib, qo'limizni bu ishdan olib, yana ustiga rasmni bersak, kechasi birdan tasodifan gaz ochiq qolib yo boshqa sababdan ertalabgacha hammamizning gazdan zaharlanib o'lmasligimizni qayerdan bilamiz? Shundaymi? Esatmidi ismingiz? Arslonni arabchasi? Bunday qilmang, Hikmat og'a. Hech narsa qilganim yo'q. Esadbek biz tomonda ekan, Aliga oid bir narsa aytsin. Rasm tugul jonimni ham beray. Men Ali Jondonni tanimayman. Ammo hujjatlarni o'rganib chiqdim. Chet eldagi ishlarda qayerda bo'lsa ham hammasida kod sifatida
Hikmat ismini ishlatibdi. Ishlariga bizni ham aralashtiribdi-da. Iltimos bizni aldamang. Iltimos qilaman, ayniqsa Ali nomidan aldamang. G'alati qiz edi. U bilan dugona bo'lishga urindim. Imkon topishim bilan oshxonada o'tirdim, gaplashdim. Ammo go'yo men bilan gaplashishni istamasdi. Nima haqida gaplashgansizlar? Men so'rardim, u qisqa javob berardi. Oilasi uzoqdaligini, bitta o'gay akasi borligini aytdi. Akasi doktor ekan. Ism, joy aytdimi? Yo'q. Oilasi bilan munosabati yaxshi emasligini aytdi. Men boshqa so'ramadim. Yanachi? Yigiti bilan ishga kirishdan oldin ayrilganini aytdi. Turmush qurishni istagan ekan. Rashkchi emish, Firaya uni tashlab ketibdi. Ism, joy? Yo'q. Yanachi? Eslashga harakat qilyapman. Nega buni politsiya emas, siz qilyapsiz? Mafiya qachondan beri detektivlik qiladigan bo'ldi? Charchagan bo'lsangiz, biroz dam olishingiz mumkin. Charchamadim. Faqat bu mag'rur ish bu. Boshqa e'tiboringizni tortgan, sizga g'alati tuyulgan, tushunmaganingiz, shubhalantirgan qandaydir harakatlar bo'ldimi bu Firayani? Eslolmayman. Esladim. Dadamning yoniga ketayotgandim. Yo'lakda Firayani ko'rdim. U meni sezmadi. Chaqirgandim, qattiq qo'rqib ketdi. Sal bo'lsa qo'lidagi lug'atlarni tushirib yuborardi. Seni qo'rqitib yubordimmi? Sizni sezmabman, Safiya xonim. Fransuzchani o'rganyapsanmi? Ko'rishga o'rgandim. Joyga qo'yaman. O'rganishni istasang birga o'rganamiz. Men fransuzcha bilaman. Xursand bo'lardim, ammo hozir emas. Juda charchadim. Uxlayman. Xohlagan paytingda ayt. Rahmat. Demak, bu qiz lug'atni tashqaridan olib kirgan. Kitobni originali bilan almashtirgan. Sizdan keyin kutubxonaga borgan. U yerdagi original lug'at bilan qo'lidagi qurollisini almashtirgan. Lug'atlarni esa xonasiga olib borib, sumkasiga qo'ygan. Bu qanaqasi? Lug'atlarni ichkariga qanday olib kirgan? Rahmat sizga. Katta yordam berdingiz. Baribir nega siz bu ishlar bilan shug'ullanayotganingizni tushunmadim. Bir odam o'ldi. Bu yerdagi hamma uning o'limi uchun qanaqadir darajada javobgar. Ammo u yomon ishlar qilgan ekan-ku. Sabohat xonim bizga yomonlik qilmagan. Biz bunday bo'lishini istamagandik, bey. Uni rasmini olib hammaga ko'rsatdik. Yurak xurujidan o'libdi-ku. Suv ichayotganda ham bo'g'ilib o'lishi mumkin edi. Umar ota haq bo'lgan bir jihat bor. Men yurak xurujiga ishonmagandim. Ammo xatoyimiz rasm ishida nazoratni yo'qotganmiz. Ayolni tahlikali ishga kirganini bilishimizga qaramasdan, ayolni rasmini bilmagan, tanimagan odamlardan surishtirdik. Siz ham shunga yopishib oldingiz, Hikmat og'a. Nima boshqa choramiz bormidi? Choramiz bor edi yoki yo'q edi deb tortishayotganim yo'q. Bugungi odam Esad yaxshiligidan yoki tahdid sifatida hayotingiz xavf ostida, bu ishlarga aralashmanglar dedimi yo'q? Dedi Hikmat og'a. Nizomiddin bey ham shuni aytgandi. Menimcha biroz vaqtga Ali mavzusini yopganimiz yaxshi. Bizdan boshqalarda ham bir narsalar bo'layotgani aniq. Endi Alining ustidagi sir pardasi ochilayotganda kimdir pardani tushirdi. Yana qorong'ulikda qoldik. Ko'nglimdagini aytmasam bo'lmas. Qiziq, yashirin qolishi uchun uni Ali o'ldirdimi-kana? Mening o'g'lim qotil emas.
Dam olish kunlari Firaye sen bilan ketarmidi? Ha, afandim. Nima qilardi? Qayerga borardi? Hamma tafsilotlarni ayt. Men u bilan ko'p gaplashmasdim. Vazifam olib borib olib kelish edi. Ko'p narsa ham qilmasdi. Har hafta bir xil joylarga borardi. Qayerlarga? Ketchup bilan mayonez soling. Park aylanardi, yurardi. Och qolgach kartoshka olardi. Doim shuni yerdi, boshqa narsa yemasdi. Har safar menga ham taklif qilardi. Men hech ham birga ovqatlanmagandim. Keyin bir kursiga o'tirib o'sha yerda soatlab kitob o'qirdi. Katta sumkasi bor edi. Ichi kitoblar bilan to'la edi. Yana nima? Yana do'konlarga vitrinadan qarardi. Attorlik do'konlariga. Keyin qorong'u tushmasdan uyga qaytardik. Biror narsa sotib olganmisizlar? Bir marta yoymachidan taqinchoq olgandi. Ko'rinishi bilaguzukday narsa. O'tgan hafta ko'chadagi kitobchidan kitob oldi. Qanaqa kitob? Qalin chet el kitobi. Kitob o'qigach, odatda uyga qaytardik. O'sha kuni yana biroz yuray dedi. Men xo'p dedim. 10 daqiqa yurganimizdan keyin qarshimizdan ko'chma kitobchi chiqdi. Kitoblarni qaradi, bir nechta kitobni ko'rib joyiga qo'ydi. Sotuvchi qizga tikilib turardi. Fransuzcha lug'at bormi? Bittasi bor, qimmat, ammo original. Pulim bor. $50 million. Pulini to'ladi. Keyin uyga qaytdik. Xayr. Abi kitapçı yerinde duruyor mu? Kitobchi joyida turarmikan? Bunday deb o'ylamayman. Ammo bir surishtirib ko'r. Balki ko'rinishni tasvirlab berishar. Yaxshi tashkillashtirishibdi. Film Nodavlat telekompaniyalar teletarmog'i dublash studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Nurilla Abdullayev. Filmga aktyorlardan Afzal Rafiqov, Sanjar Sa'dullayev, Mohira Nurmatova ovoz berishgan. Rejissyor Shamsiddin Husamuddinov, ovoz rejissyorlari Zarif Yo'ldoshev, Pavel Karpov